Uf. Uf, ertalab bo'pti-ku. Ha? Tezroq огород larimni tozalashim kerak. Ovqat ham olsam yaxshi bo'ladi. Suv kerak. Yo'q, kerak emas. Obunachilar bilan salomlashish ham esdan chiqib ketadi. Salom, YouTube ahli, sizlar bilan men, Bruno Gamer. Hozir men огород ni tozalashim kerak. Balki meni jo'ram tozalab qo'ygandir. Ha? Ko'ramiz, obunachilar. Buni ko'rolsak yaxshi bo'ladi. O, tozalab qo'yib tardangidek. Men ham unikini tozalab qo'yay. U har doim menikini tozalab qo'yadi. Adashib nima? Nimaga anavi adashib ketaveradi? Mumkin, tozalab qo'ysam yaxshi. Aytib qo'yaman-da. Obunachilar, bugun qishloqda nima sodir bo'lishini video davomida tomosha qilib olasizlar. Ungacha videoni oxirigacha ko'ringlar. 100 ta bo'laylik biz ham. Jo'ram boyadan beri oldimga kelib maqtanib yotibdi, 68 ta bo'ldim, 70 ta bo'ldim deb. Men ham ana undan oshib ketay, maqtanay unga, ular unga ham, obunachilar. Ha, maqtanay. Mana qaranglar, obunachi, buni. Lava. Lava bo'lmaydi-da, mana shuni tashlab yuboray. Kelmas. Bu yer nimani bilib o'tiribdi. Boya yig'ganmiz. Mana kechaglar turibdi ekan. Yaxshi. Tezroq 100-qishloqqa borishim kerak. Nimaga desalaring, mer aytgan, mer 100-qishloqqa bor, men ketdim, qara, qara olmasang bu deydi. Mayli, obunachi, 100-qishloqqa borib, daraxtlarni chopib, огород qurib kelaman. Obunachilar, obuna bo'linglar, videoga esa like bosinglar. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Tezroq 100 ta bo'lsam zo'r bo'lardi. Bitta jo'ram aytib yotibdi, agar 100 ta bo'lsang, anu nima deydi? Nima deydi? Nima? Anu 5000 beraman, 10,000 beraman deb, puling kerak emas dedim. Obunachilar o'zi har doim obuna bo'ladi. Lekin aldadim-da. To'g'risi. Obuna bo'lmayapsizlar, shunga aldadim debman. Bo'pti. Bo'pti, unda 100-qishloqqa yo'l olamiz. Yomon uyqum kelyapti. Mayli, ketdik. Uf, 100-qishloqda yomon charchadim borku. Voy, voy, boshim og'riyapti. Tezroq uyimga borib yotsam-da. Uf, tezroq borsam yaxshi bo'lardi. Uf, yomon uyqum kelyapti, obunachilar. Tezroq uyimga borib uxlayman. Tit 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 tit. Ye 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 ye. Bu meni uyim-ku, nima qildinglar bu uyga? Oy, kimsan? Men bu yerda egasiman. Ha, buni boy sotib olgan. Voy, Ey, nima bo'lyapti? Yo'q, bu meni uyim-ku. Nima bu yerda joylashib oldingiz? Buni egasi menman. Endi bu meni uyim. Men merga ancha mablag' to'laganman. Voy, qo'y, men uzr. Nima uryapsan? Mer axir bu meni uyim, pasportlarimni ham berganman axir. Meni nomimga o'tkazgan-ku bu uyni. Men merga anchagina mablag' berdim. Endi bu meni uyim. Galyam uni uyga kirgizma. Xo'p, bo'pti. Mayli. Voy, voy, nima bu? Voy, obunachilar, meni uyimda boy Umarov o'g'irlab oldi. Agar menga farqi yo'q, kiraman. Nima ushlayapsiz? Ha, yo'q. Bu boyni uyim deyapman, o'zim boraman. Oy, unda voy, voy, bu meni uyim. Nima olasizlar so'roqsiz? Men uyda egasi bo'lsam. Ha, yo'q, endi ket. Boydan so'ra hammasini. Yo'q. Voy, basharangga. Nima? Oy, yo'q, basharangiz zo'r ekan demoqchi. Ha, yo'q, bo'ldi. Mayli. Voy, borku. Nima qilaman, obunachilar endi? Boyam asab ketek, urib tashlasa eshigini. Hoy, nima qilyapsan? Ey, yo'q, bunday eshigini ko'ryapman, свежий ekan. Ha, yangi olingan. Zo'r. Zo'r, чётко, a? Чётко. Nimadir qilib o'g'irlashim kerak uyga. Voy, nima qilsam ekan, a? Voy, boyni chaqiraydi. Va boy! Qarab oling. Hoy, nima qilyapsan? Yo'q, anavi kiryapman-da oldiga so'rashga. Ha, mayli, ikki minutga kir. Xo'p, bo'pti, bo'pti. Kiraman. Voy, yo. Ya, olmasak. Ey, asta, tiqib olmang. Menda ham pichoq bor. Tiqib olsam o'lasiz joyingizda. Asta ko'raychi yuzda. Voy. Ha, olmos bilan bekitib qo'yapsiz-da, o'g'irlamaslik uchun, ha? Voy. Ey, bo'ldi, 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 bo'ldi. Ha, nima qilding merga? Boy, Anav, nima deydi ismi? Boy akaga. Yo'q, ish nima? U meni urdi. Ha, bo'pti, tegma kechonga. Hop, bo'pti. Ya, o'taydi bolasi. Nima deding? Ay, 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 zo'rsiz, sizdan zo'r. Qarang, mushaklari zo'r. Ha, zo'rmanmi? Mayli, zo'r, sizdan zo'r yo'qsiz, baquvvatsiz. Voy, obunachilar, buni anavi qilib bo'lmayapti. Kameramni o'chirib kirsammikan? Yaxshi. Anu, nima edi? Ismi nima edi anu? Anu, nima deydi? Ha, nima deyapsan? Ay, oldiga kirib chiqay. Bo'pti, faqat kamerani o'chirib chiq. Video olyapsanmi? Ha. O'chir deyapman. Xo'p. Obunachilar, kamerani o'chirib turay. O'chir. Aha, xo'p. Voy, pul beraman. Bu nima, yetadimi? Yo'q, bu, voy, men anuvda, bu meni uyim, kerak. Yashashim kerak. Sizda boshqa uy topilmadimi aynan meniki? Voy, men bunga merga ancha mablag' to'laganman. Ha, voy. Marhamat qilib chiqib ket. Mayli. Ay, yana bak, kamerang yo'qmi degandim-ku. Qoch, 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 qoch. Yo'q, yaramas. Ho'ja, obunachilar, kameram yo'qkan bilib qoldi. Sizlarga ancha narsani ko'rsatolmay qoldim. Ko'rsatolmay qoldim-da sizlarga. Anu, nima deydi? Mayli, boramiz. Voy, nimadir qilib bo'lsa ham kirishim kerak-da. Yaramas boydi. Voy, yaramascha maraz. Uxlayotsam yaxshi bo'lardi. Ona maymun kelmayaptimikan? Qaraychi, ay, yoshan kelmayapti. Ay, ko'zimni ochib uxlayman. Voy, yaramas, ko'zini ochib uxlarkanda bu. Крыса, yaramas. Bu robotku axir, xohlaganini qiladi. Qo'shiq ham aytasanmi sen, e? Ana, onasi, yo'qol, yo'qol, yaramas, kirmoqchi bo'lyapsanmi hali? Bilib qoldi, bilib qoldi, bilib qoldi. Voy, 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 bilib qoldi. Voy, hammasi turib ketdi-ku, turib ketdi-ku. Voy, Ko'chada nima bo'lyapti? Voy, hammasi, voy, yaramas. Mana Gapiryapman. Ay, bilmasam, bilmasam. Bilmadim, bitta chivon kelib sizni so'rab ketdi-da, qamramizda. Mayli, agar yana kelsa kirgizaver. Ay, mayli, mayli, mayli. Ay, ay, obunachilar. Voy, obunachilar. Nima qilaman endi, a? Hali sen uxlab yotibsanmi? Ay, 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 yo'q, просто Bo'ldi. ko'zim ketib qoldi, ko'zim ketib qoldi. Voy, ajanu, o'qchi ekanda bir nima qilib o'marishim kerak uyini. Tezroq. Nima qilsam ekan, a? Jang qilsam ekan. Bajanuni o'ldiraman. O, ma kelsam, ma senga, ma, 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 ma. Ay, yo'q, yo'q, yo'q. Ma senga, ma, ma hali o'rnini o'tar. Ah! Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Qoch, qoch, qoch. Derazadan ko'ryapman. Kim yo'qmi? Turib kelaychi. Yo'q, men narsalar bor ekan-ku. Tezroq uyni o'maraysan narsalarni. Keyin pichoq bilan o'ldiraman uni. Voy, Ay, bir nimalar so'yib, ani buzib ketaman. Buni ichida tezroq qilsam zo'r bo'lardi. Uyini tezroq buzib. Uyga boraveray. Voy, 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 ovozi eshitilib. Tezroq, tezroq, tezroq buz, tezroq buz. Voy, tezroq, tezroq buz. Tezroq buz, tezroq buz, tezroq buz. Nima? Ah, bu yoqqa. Ay! Voy, qoch, qoch. Pichoq sanchib oldim obunachi. Voy, oh, pichoq sanchib oldim. Qoch, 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 qoch. Obunachilar, albatta bu yerga qaytaman. Uh, obunachilar, voy, yaramas. Voy, voy. Albatta bu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsalaring, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Voy, obunachilar, tezroq 100 mingta 100 ta bo'laylik. Xayr, salomat bo'ling. Sizlar bilan men Bruno Gamer bo'ldi.